Uni nima qilyapti bu? O'zingiz bilasizmi qilayotganini? Nima qilyapti? Nimaga ichkaridan ildirib olib, men to'ydan kelishimni kutib, xondoqdan ostida yotibdi. Yursin. Uxlab qolibman men deb siktirib yotgansan hozir. To'g'rimi men? Siktirgani yo'q. Siz oldingizda siktirmoqchimisiz? Ya nimaga? Hozir ko'zingizni olib siktiraman. Yo'q. Hozir oldingizda, shunday sizni oldingizda. Yo'q. Meni gapimni eshit, mayli, bilganingda qil. Qilaman. Bunday Sen nimaga mening uyimga kirding? Ya nimaga mening uyimga kirding? Hozir xotinimni oldiga meni olib borasan. Tushundingmi? Xotinimni oldiga meni olib borasan hozir. Kelishdikmi? Xotinimni oldiga meni olib borasan? Mayli, salmo. Etak bo'shatmay. Yo'q, mayli ona. Umr. Sen tuzingga siskay seni bor-ku? Qoningga siskay seni bor-ku? Ikko'miz og'ayin. Bilasanmi? Enang mening ammamning qizi bo'ladi. Sen shupurta yeb yursanmi? Bunga birov gapirsa mening, to'xta, biz og'ayin bo'ladi bu. Deydigan emasmisan? Misol, meni ko'chada birov gapirsa, urushsa, uni o'qisa, menga hazil mijida akorlar ketyapti. Sen og'ayin bo'lib turib shupurta yedingmi? Ha? siz menga qarang. Nima qilib o'tiribsan sen bu yerda mening uyimda? Nima qilyapsan? Ha? Siz qo'sha-qo'shadan gapirgansini gapirdingmi? Umar kiryapti bir marta. Birinchi marta kirishim Umar. Ha? Sen kirmabdi. Bu yer kirmabdi. Men qayerdan bilaman? Bilmaysizmi? Yo'q. Erkak bo'lsa-da, mujik bo'l. Bilgan po'qingiz. Yo'q. To'xtab tur. Sen nimaga mening ruxsatimsiz meni uyimga birovga kirasan? Mening uyim bu. Nimaga mening ruxsatimsiz mening uyimga? So'rashim kerak. Xohlaganingizni qil. Men bo'ldi. Siz menga Ulug'bek o'ynash keldingizmi? Olavering deyman. Men qo'rqmayman. Kamera, yo'q. Uchastka yurib meni qo'rqitmang. Bo'ldi. Qo'rqadigan narsani Yo'q. Yo'q, nima qildi? Tushunasizmi? Qo'rqadigan narsani yo'qotib qo'yaman. Sizga mana shu kerak edi. Men aql qildim shuning uchun. Nimaga mening uyimga kirding? Mana meni uyim mana bu. Turibman aka. Mana meni uyim. Shunchalik endi odamni yerga pastga o'tdimi? Yo'q. Yo'q, men o'zingiz bilmasangiz. Xotinni chaqirasan.